Opel Astra'ni gidroblokini olib keldilar remontga. Bundaki muammo zadniy skorsa urgan vaqti 2-3 sekund kutib, keyin udar bilan, ya'ni dukkillab, keyin yurtib ketib turibdi ekan. Gidroblokni polni bo'lakladim. Plunjonlari, boosterning klapan, ko'rib turganlaringizdek 1, 2, 3 dona bor ekan. 4 dona boosterning klapan. Endi hozir ko'rsataman sizlarga problemasi. Ko'ribsizlar, boosterning klapan idealniy holatda. Lift yo'q, kirib chiqib turibdi. Inobasi qatiqqan. Mana qatiqqan. Mana. Xo'sh, endi bu yerda yana birsi bor. Boosterning klapan bu yana bir chasti gidrobloki. Bu yana bir boosterning klapan. Endi buni ko'ringlar. Hozir o'ynatib ko'rsataman sizlarga. Lift paydo bo'lib ketgan bunda. Ko'rinib turgan bo'lsa, ters aylantirib ko'rsataman yana. O'ynatgan lift paydo bo'lib, yog'ini vaqtida almashtirishni tavsiya qilaman. Yelanib ketadi. Nima uchun? Bu alyumin korpus, bu chug'un. Ya'ni alyumin yeb tashlaydi korpusi. Грязный масло. Shuning uchun vaqtida almashtirish kerak. Bu yerdan давление пропускать etadidan, skorsa o'tish qiyinlashadi, keyin probuksovka paydo bo'ladi.